Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum aziz yurttoshlar, hurmatli tele tomoshabin do'stlar. Otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvining doimiy muxlislari. Sizlar bilan yana oynay jahon orqali didorlashmoq baxtiga muyassar etgan Allohga shukrlar bo'lsin. Azizlar, qaynona kelin muammosi bilan bog'li ko'rsatuvlar, seriallar, filmlar qilingan bo'lsa-da, negadir bu muammo barham topmayapti. Hali ham qaynona kelin munosabati masalasi ayrim oilalarda ajrim uchun asosiy sababligicha qolmoqda. Mening bir tanishim menga oila qaynona kelin mavzusi siqalashib ketganini, bunaqa mavzularga iloji bo'lsa to'xtalmasligimni so'radi. Men bu dastur asosan tomoshabinlar yuborgan maktublar asosida tayyorlanishini va albatta uning ham taklifini inobatga olishimizni aytdim. Oradan bir necha kun o'tgach o'sha tanishim bilan yana ko'rishib qoldik. U menga bir hayotiy voqeaga guvoh bo'lganini, shu voqeani boshqalarga ibrat bo'lishi uchun dasturimizda ko'tarib chiqishimizni iltimos qildi. Ta'jubki, u aytgan mavzu ham kelin va qaynona mavzusi edi. Lekin bu voqeadagi irodaning yolg'oni e'tiborimizni tortdi. Biz uzoq o'ylab tanishim aytib bergan voqea asosida novella tayyorladik. Azizlar, avval novellamizni tomosha qilsak-da, keyin yana suhbatimizni davom ettirsak. Marhamat. Qo'g'iroq turing. Mayli. Voy. Ha? Kechira kelaman degandik-ku. Namuncha vaqt kelmasang. Bolalar bilan futbol o'ynagandik. Charchadim. Ha, bo'pti, bor, bo'lmasa. To'r uyga kelaverdim. Charchagan bo'lsa, uyingga kir da, men aloqa. Qornim ochdi. U bu narsa yo'mi ishga? Xotining sho'rva qilib qo'ygan. Mayli, ozgina bersin. Barno. Ey, chimey, chaqirmayey. Nega? Sho'rvaning ichi to'la kartoshkayu sabzi. Boshqa hech narsa yo'q. Nima uyda go'sh yo'qmi? Ha, o'zing har kuni restoraningda ovqatlanib kelasan-u. O'shaning uchun ovqatga go'sh solmang deganman. O'zi ovqatlanib kelsam bo'lar ekan. Mayli, shunaqa qilamiz. Alo. Assalomu alaykum. Mehriddin. Yozib ol. Aha, to'rtta qiyma, to'rtta jaz. Ikkita jigar. Sizga bu narsa kerakmi? Yo, yo, yo. Hozir gapdan keldim, qornim to'q. Kelinizgach bu narsa aytaymi? Aytma. Hech narsa kerak emas. Ovqatni olib kelsa, sho'rvani kim ichadi? Uval bo'ladi-yu. Bo'pti, qara. Piyozidan ko'proq sol. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Bo'ldi, bo'ldi, hozir. İçki emir anarsa koşu al. Tezleşlerin. Neye kara? Eğer o katini op gelişse, İçkeri op kırıp yiyin, hop mu? Hatini kurup kısa, sıkı kırada. Bekitip yiyin. Şimdi yenge? O. Bırak o. Thank you.
Qizim Barno, yaxshimisan? Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Nimalar qilyapsan qizim? Ovqatlandingmi? Ha, kuyovingiz kabob olib kelgandilar. Shuni yeb, hozir idishlarni yuvmoqchi bo'lib turdim. Kuyovim mehribon, baraka topsin. O'zingga qara, och yurmagin. Bolangga ham ovqatini o'z vaqtida ber. Xo'p bo'ladi oyijon. Mayli, ishingni qila qol. Hammaga salom ayt. Xo'p? Xo'p. Sog' bo'lgin, ko'rishamiz. Tartib bilan qo'yaveringlar. Xo'p. Labbay oya. Aha. Bo'ldi, bo'ldi, hozir aytaman. Asqini olib bor berishadi. Xo'p. Mehriddin qani? Shu yerda edi. Mehriddin. Labbay. Xo'p. Hozir oyim do'konlarga ovqat olib borish kerak. Aha. Nima ovqat? Birinchisiga ko'za sho'rva. Ikkinchisiga oltita manta. Bo'ldimi? Yana go'shtli somsamiz bor-ku. O'shandan ikkita. Ichishlariga apelsin sharbatini muzdagidan olib bor ber. Xo'p. Faqat tez olib bor ber. Xo'p bo'ladi. Sizlar ham qaranglar. Ikkitadan qo'ydinglarmi suvni? Immunitetingiz juda ham pasayib ketgan. Organizmda immunitet pasayib ketganda har xil kasallikka chalinish ehtimoli yuqori bo'ladi. O'z vaqtida ovqatlaning. Axir siz bir emas, ikkita odam uchun ovqatlanishingiz kerak. Bo'lmasa keyin o'zingiz qiynalib qolasiz. Xo'p, albatta hamma aytganingizni qilaman. Ha, bolangizni ham quvvati yo'q. Menga qarang. O'tgan safar kelganda anchagina do'mbog' edi. Namuncha ozib ketdi. Unga go'shtli, oqsillarga boy ovqatlardan ko'proq berishingiz kerak. Bilasizmi? Sal bundoq ahamiyatli bo'lish kerak-da bolaga. Xo'p bo'ladi, xo'p. To'g'ri. Hozircha sizga yaxshi vitaminning nomini yozib beraman. Albatta ichiring, xo'pmi? Xo'p, xo'p bo'ladi. To'rmasmas qilib. Yo'q, yo'q, jimdir, xo'pmi? Sog'lom bo'lish uchun eng asosiysi ovqatlantirish bolani. Vaqtida uxlatish kerak, vaqtida dam olish kerak. Bularni hammasini ichishingiz kerak. Tushundingiz-a? Mana. Bolajonim, vaqtida dorilarni ichgin-a. Kuching ko'p bo'ladi o'shanda. Xo'pmi? Xo'p. Mayli, bora qolinglar. Xo'p, rahmat. Yur. Sherzod. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. A? Ona bola. Qayoqdan kelyapsizlar? Ozgina mazam yo'q edi. Keyin Sherzodni ham ko'rsatib kelyapman. Voy, nima bo'ldi? Nima dedi doktor? Kam quvvat ekan. Rostdan ham ozib ketibdi Barnoxon. O'g'lingizni, bu turishini ko'rgan odam dadasini katta restorani bor deb o'ylamaydi. Sherzod, oying ovqat beryaptimi? Ha, faqat yegim kelmayapti. Nimaga? Ovqatlari g'alati. Ovqatni go'shtsiz qiladilar. Bolada. Bu dadasining restoranining ovqatlarini yeb o'rganib qolganda, shunga meni ovqatlarimni yoqtirmaydi. Shunaqa deng. Mayli, uyga chiqinglar. Xo'p, mayli. Buncha ko'p go'sht somasa ya. Hey, Barno? Barno! Labbay ojon? Qayerda yuribsiz? A? Nima bu? Bir mahallaga yetadigan go'sht soldingizmi, kelin poshsha? Yo'q, unaqa emas. Nima yo'q? Ko'rtiribman u. Yo'ni ham bir emas, ikki cho'michlab sotsiz. Ha, unaqada ro'zg'orni xona vayron qilasiz-u?
Rahmatli meni buvimlar bilsangiz, o'rgatib ketganlar. Bir parça go'shtni olib, qozonga tap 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 urib joyiga oborib qo'y. Bu go'sht bir haftaga yetadi. Qozonda go'shtli hidi chiqsa bo'ldi deganlar. Bildingizmi? Ha, bu siz nima qilganingiz? Bilasiz. Har kuni ko'chada ovqatlanamiz, to'g'rimi? İki kişiye hem şu ünçeliği bir kozan kılıp avukat kıladı mı? Şerzat namazası yok idi. Doktor onge goşlu avukatla birindi gendi. Doktor ayıttı deyip yani şu ünçe goşunu salış şart mıydı? Uçtum deyip böyle kançaya mı yeridi? Uzun iyi kim geldi diye vereyim. Yok he, ona kamaz hocam. Saddalıgımdan faydalanıp hı? Oğlumunu boşunu aylandırıp aylandırıp tüyü aldıyız. Şimdi koyuluyuz şahane avukatlar tutsak kaptı de. Çuçvaranı ham sanıpsız. Bundan bir yan, hemen arsanım. Uzun ölçe bir yerime bildiniz mi? Benim ruhsatımsız. Bir de kartoşkanı hem ortakçı salmıyorsunuz. Hatta ki gürüşünü hem sizge sanıp bir yerime. Bir gün indemezsem, haklıge işinizi kına uğrasız kelen. Kanaka kelinsiz olsa. Hadi uyup gittim ki ha? Çoğumuşun ya, kozağın içi ki sop koyuptu. Ha bu tekiği oladı. Okuma ya, farasatsız. Ana, kanı bitti aylanın ki. Ana, cüdeyem yaraştı. Oy, tol yan kuningi de çıralı bu bir gün ha? Mana bu yorlig'iga tegmang, xo'pmi? Umuman tegmang. Qaytarib olib kelsangiz, do'konga qo'yib sotib yuboraman. Ichiga sop qo'yaman. Keyin hech qayerni kir qilmasin. Yaxshilab qarang. Sharbat ichirmang, muzqaymoq yedirmang. Iloji bo'lsa suv ham ichirmang. Xo'p. Nima deyish kerak? Rahmat, buvijon. Voy, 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 o'zma aylanib keting. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman, jonim bolam. Endi uyga boringlar. Xo'p. Taksida bormang. Avtobusda borasizlar, xo'pmi? Keyin uyingizga yaqin qolganda bitta bekat oldida tushib qoling. Mahallani ichidan yurib keling. Hamma do'st-dushmanlarim ko'rsin. Kim sovg'a qildi bu ko'ylakni desa nima deysan? Buvam. Ana, buvijonim sovg'a qildilar degan, xo'pmi? Ana endi boringlar. Qani. Kirib qo'ymagin kiyimni. Xo'p. Xayr. Yetib olaman. Siqilib ketdim. Qani menga qarachi. Yaxshi turibdi-yu. O'yinchoq olsak yaxshi edi. Mana buni Barno kelin oyim berib ketdilar. Nima bu? Futbolka. Ha, bo'pti. Yorlığı kanı bura. Balaya yoluk kur. Mene de bunu kimge satamam. Kim ola dendi bunu? Sazımam koptu. Şaşmı tursun hali. Ey, çünkü pul geçirdi mene. Yaramaz. Men sizga nima degandim? Yorlig'i joyida tursin deganmidim? Nimaga indamayapsiz? O'zingizga talqon solganmisiz? A? Yorlig'i umuman tegmay deganmidim? Ha. Nimaga olib tashladingiz? O'zim sizga aytgandim-ku, vaqtincha kiydirib turing degandim-ku. Uydagilar bilmasdan olib tashlabdi. Men ko'rmay qolibman, oyijon. Ey, yalan gapirmang. Ating qilgansiz. Olib tashlasam, o'zimda qoladi deb o'ylagansiz-da. Yo'q, unaqa emas, oyijon. Yorliqsiz endi qanday qilib sotaman, a? Kim oladi? Kimga sotaman, a? Sotmay qo'y qoling, oyijon. Sherzodga juda ham yarashdi. Xo'p, unda bo'lmasa pulini kim to'laydi? Sizmi? A? Yoningizmi? Men
O'zim to'layman oychan. Nima? Men qaysi pulingizga to'laysiz? O'g'limning pulidan to'laysizmi? Yo'q. Oyimdan ola qolaman. Juda yaxshi. Bo'lmasa to'lab qo'ysinlar. Keyingi safar xushyorroq bo'lasiz. Yana pulini to'layapman deb haddingizdan oshmang. Xo'pmi? Osmonga chiqsangiz oyog'ingizdan, yerga kirsangiz quloqingizdan tortib chiqarib olaman. Ya oxirgi paytlarda o'zingizdan ketib qolyapsiz. Menga qarang. Farroshning qizi ekanligingizni har kuni sizga eslatishim shart emasmi? Ha? Yo'q, shart emas ajon. Bo'lmasa-chi, ishingizni bilib-bilib qiling. O'tira olmasdan, ey suv ilon. Pissi, o'tirib olganini qarang. Ishingizni qiling. Odam ham sog'ligiga shunchalik befarq bo'ladimi? Ne umidlar bilan dunyoga kelishni kutib yurgan homilangiz ham mana nobud bo'libdi. Voy. Qoningiz kamayib ketgan. Quvvatingiz yo'q bo'lsa ham yuraverdingizmi? Ha, o'zingizni yomon his qilishingiz bilan nega tez yordamni chaqirmadingiz? Bunday bo'lishini bilmagandim. Axir, homilador odam o'zini juda ehtiyot qilish kerakligini bilardingiz-ku. Hali dorilarni ham ichmagan bo'lsangiz kerak-a? Yo'q, olib ichdim. Axir, turmush o'rtog'ingizning restorani bor. Uyingizdagi muzlatkichni har xil oziq-ovqat mahsulotlari bilan to'ldirib tashlagan bo'lsa kerak. Oqsilga, vitaminga boy ovqatlarni to'yib-to'yib yemaysizmi? Shu to'qlikka shug'lik qilasizlarda yoshlar. Agar bo'lmaganda ham boshqa gap. Ha, bu bechora puli yo'q, qayerdan oladi deb o'ylardim. Ha, sizlarda hamma narsa bor-ku. Odamlarga ham hayronsanda. Mana qarang, bu yerda to'rt xil dori yozdim. Qoningizni ko'paytirishga, quvvatingizni oshirishga. O'zingizni tiklashingiz kerak bundan keyin. O'zingizga juda ham katta ahamiyat berishingiz kerak. Tushundingizmi qizim? Hammasini olasiz. Xo'pmi? Mana oling. Rahmat. Mayli, bora qoling. Hey, Barnoxon. U Barnoxon. Qayerdasiz? Chaqirdingizmi? Seni chaqirganim yo'q. Xotiningni chaqirdim. Qani xotining? Hamda choy-poy olib kelmaydimi? Qorni ochib ketdi-yu. Ertalab turib salomini qilmaydimi? Kelinlik xizmati qilmaydimi? Qanaqa u xotin chang'a? Yarim peshin bo'lyapti, uxlab yotibdi hali ham. Uyiga ketdi. Nega ketadi? Kim ruxsat beribdi? Men. Nimaga? Homilasidan ayrilibdi. Homilasidan? Shunga uyga borib kelsam maylimi degandi, yo'q deya olmadim. Voy, juda yaxshi bo'pti-da. Mana bahona ham tayyor ekan. Bolamni nimaga nobud qilding deb to'stopalon qilasan. Shu bahonada xotiningni haydab yuborasan. Javobini berib. Undan qutulamiz. Keyin haliga anov aytayotgan qizingni uyiga sovchilikka boramiz. Tushunarlimi? Oh. To'xta. Uni onasi seni qaynonangga o'xshagan ish qilib farroshmasmi? Yo'q, onasi institutda dars beradi. Professor. Otasini katta tikuvchilik fabrikasi, 5-6 ta magazinlari bor. Qaddingni ur bolam, qaddingni ur. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bir amallalaring. Xo'sh,
Borib ko'rdingizmi? Ha. Borib ko'rib keldim. Hmm. Onasi juda farosatli ayol ekan. O'qituvchi, har bir o'qituvchida. Gaplari ham juda ma'noli ekan. Hmm. Qizichi, ko'rdingizmi? Hmm. Ko'rdim. Juda ham yoqimtoy. Iboli, hayoli qiz ekan. Menga ham, xolanga ham yoqdi. Aytdim-ku sizga yoqadi deb. Hmm. Xullas ertaga uchrashuv belgiladik. Ertaga yo'q, uchrashuvga chiqib, o'zingizlar gaplashib olinglar, xo'pmi? Xo'p. Aytgancha, ajrashish uchun bugunoq borib ariza yozib kelgin. Xo'p bo'ladi. Keyin restoraningga qo'ng'iroq qil. Zo'r-zo'r taomlaringdan olib kelishini tushundingmi? Xo'pmi? Hozir xolalaring kelib qolishadi. Bugun bayram qilib nishonlaymiz, bolam. Bo'ldi, bir og'iz so'zingiz. Nima buyurtma qiling? Eng tansiq ovqatlar. Shashlik, tabaka, norin, hasib. Hmm. Gullik xonim. Mehridan. Qarang, bolam ham nobud qilib o'tirsa-ya. Unga biror bir og'ir ish qildirayotgan bo'lsam ham mayli edi. Yaxshi ham restoranlarim bor. Tayyor ovqat olib kelaman. Bilasizmi? Bir kosa ovqat qilishga erinadi. O'zi och o'tirsa ham mayli edi. Bolani ham och qoldiradi-da. Uf. Shuncha chidab yashadim. Boshqa chidolmayman. Seni tushunib turibman. Ajrash oson. A o'rtada bola bor-ku, bola. Shuni o'ylayapsanmi? Bolani amallab katta qo'yalar. Menchi xotinim bo'la turib, kiyimlarimni o'zim yuvsam, tayyor kir mashinaga solib yuvishga ham erinadi-ya. Hatto ertalab choyimni ham o'zim tayyorlayman. Onam nasablari buzilmasin deb hamma yoni yig'ishtirib ham ketaman. Toba. Hozirgi yoshlar nega bunaqa noshukra? Bir oy oldin xizmat safariga ketadigan bo'lib qoldim, bir haftaga. Mensiz qiynalmasin deb bozordan 10 kilo go'sht, qazi, qartalar olib kelib, yeb o'tirlaring deb tashlab ketdim. Bir haftadan keyin kelib qarasam, o'sha joyda turibdi-da. Hidlanib ham qopdi. Ha, esiz. Shuncha narsa isroh bo'pti-da. U val qilishini bilganimda bor-ku. Qancha muhtoj oilalar bor. O'shalarga borib berardim. Savob bo'lardi. Meni duo qilib yishardi. To'g'rimi? Hmm. Mayli. Sen boraver. Kelinga o'zim yaxshilab bir nasihat qilib qo'yaman. Zora insofga kelib qolsa. Insofga kelmaydi. Unga gapirganning foydasi ham yo'q. Shunaqa ham odam bo'ladimi? Qanaqa odamsiz o'zi? Men haqimda shuncha yolg'onni qaysi yuz bilan gapirgan ekanlari. Meni gapira olmasligimni bilib, erim har xil yolg'onlarni to'qib tashlabdilar. Gapiring, nega jimsiz? Nega indamayapman? Shunchalar ham ojiz bo'lamanmi? Hech bo'lmasa oilamdan ayrilay deb turganimda gapirishim kerak. Shartta erimning hamma gaplari yolg'on desam bo'ladi-ku. Oy, baraka topkur. Ha, o'zingizni oqlash uchun biron bir narsa deya olasizmi? Nega o'zimni oqlamayapman? Gapirganim bilan menga kim ham ishonardi? Erim agar go'sht, qazi-qartalar olib kelsa, ko'zlarimga surtib yerdim desam, oqsoqol hech qachon ishonmaydi. Aksincha, peshonamga tuhmatchi degan tamg'a bosiladi. Qaynonam bilan erimning qandayligini hech kim bilmaydi-da. Kelin, xafa bo'lmang-ku. Eringiz aytgancha bor ekan. Tepsa tebranmas ayol ekansiz. Boring. Xayr.
Yat tavba. Ajrashayotgan ayollar baqir chaqir qilib rosa to'polon qiladi. A bu miq etmaydi. Assalomu alaykum. Voy. Manzura opa. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Qizimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Qani keling, keling. Ha, xo'p. O'zingiz yaxshimisiz? Qani, iloho amin. Tinchlik, xotirjamlik, sog'lik, salomatlik bo'lsin. Amin. Alloh akbar. Qalaysiz, yaxshimisiz? Tuzumisiz? Rahmat. Uychilaringiz yaxshimi? Rahmat, xudoga. Keling, xo'sh xizmat. Barnoxon ko'rinmaydi. Yaxshi yuribdimi? Yaxshi bo'lsa kerak. Bilmadim. Qayda bordim? Voy. Nega? Irodaxon, sizni so'ramang. Dardim ichimda. Kelinim farroshning qizi ekan. Ilgari sezmagandim, bilmagandim. Aa, nima? Qanaqa qilib bilmagansiz? Sovchilikka bordik. Xo'p. Kelinimning onasi vazirlikda ishlayman deganida. Hmm. Keyin bir surishtirib o'zim borib ko'rib kelay deb bordim. Qarasam, bir ayol ichkaridan chiqib kelyapti. Sekin o'sha ayoldan borib bo'lajak qudamni so'rasam, voy haligi ayol og'zi quloqida maqtab ketdi. Voy, u odam meni boshlig'im dedi. Ishonibman. Shundan keyin to'y qildim. Keyinchalik bilsam, qudam farrosh ekan. Voy sho'rim. Ana bu ayol meni boshlig'im deb aldagan ekanmi shunda? Yo'q, aldamagan. O'sha ayolning o'zi oddiy farrosh ekan. Qudam bo'lsa o'sha farroshlarni boshlig'i ekan. Men uni kattakon bir boshliq deb o'ylasam, farroshlarni boshlig'i ekan. Bular ish bo'ldi deb tishimni tishimga qo'yib yurdim. Hammasi esimdan chiqib ketadi desam, ey, qayoqda? Har gal shu kelinimga qarasam, farrosh onasi ko'z oldimda gavdalanib turadi. Mana endi undan qutulib, boshqa bir yaxshi kelin topdim. Yo'q, kim ekan u? Hozir rasmini ko'rsataman. Juda kelishgan qiz. Mana. Voy, bu Sora-ku? Ha, Sora. Uni qayerdan taniysiz? Bu meni ammamning kelini edi. Hozir ajrashib ketgan. Nima? Bu qiz hali turmushdan qaytganmi? Ha. Adashmayapsizmi? Ha, yo'q. Hozir o'g'limdan so'rayman. Agar ilgari turmushga chiqqan bo'lsa aytardi-yu. Alo, ishlayapsanmi? Qora ilgari turmushga chiqmaganmi? Nima? Yo'q. Anu qo'shnimiz Iroda bor-u, taniysan. Sorani? Ammamni kelini bo'lgan deyaptilar. Nima? Hoziroq qo'ng'iroq qilib so'rachi. Xo'p, bo'ladi. Qani, Sora bilan bir gaplashib ko'rsin-chi. Ma'lum bo'ladi. Voy Manzura opa, boshingizdan bir balo aridi. Ofatni o'zginasi-yu bu. Ammamni rosa kuydirdi. Soraxon? Voy. Men sizni Soraxon deb chaqirdim-a? Hovlida go'sht nima qilib yotibdi, qizim? Ha, uni mushugimga bergandim. Yemabdimi? Iye. Nima? Mushugingizga go'sht berish shartmi? Axir qolgan qutgan ovqatlarni bersangiz ham bo'ladi-ku. Nima? Meni mushugim qolgan qutgan ovqatlarni yemaydi? U sizga ko'chalarda yuradigan daydi mushukmas. U zotdor mushuk.
Zotlar bo'lmay qolsin. Sichqon o'ylamagandan keyin mushukni nima keragi bor? Voy, arzimagan bir burda go'shtga shunchami? Hali itimni olib kelsam, hushingizdan ketadi shekilli. Nima? İt olib kelishni umuman xayolingizga ham keltirmang, tushundingizmi? İtlarning akillashini umuman yoqtirmayman. Akilli degan itlar yarim qarich keladi. Meni itim ayiqdek. U vovullaydi. Tushundingizmi? Ayiqdek? Voy. Shunday bahaybat it dunyoning ovqatini yesa kerak-a? Ey, yesa atigi kuniga 500-600 gram go'sht yedi xolos. Nima? 600 gram? Hech qanaqangi it top yemay. Bu uy sizga hayvonot bog'i emas. Hayvonlarga allergiyam bor meni. Allergiyangiz bo'lsa, menda nima? It mushugingizni o'ylamasdan eringizga qarang. Ko'cha hovlilarni supurmaganingizga yarasha, hech bo'lmaganda o'zingiz yegan ovqatni idishni yuvib qo'ying. Men sizga xizmat ko'rmasman. Uyingizda umuman ish qilmaganingiz bilinib turibdi. Albatta, uyimizda xizmatkorlarimiz bor. It boqarimiz alohida. Hali bolalik bo'lsangiz ham, unga ham odam yollasangiz kerak-a? Albatta-da, enaga yollaymiz. İt mushuklari bor deng. Ha, Manzura opa. Hovlilari katta bo'lgani uchun shu paytgacha it mushugi borligini sezmagan ekanman. Fu, o'sha mushuk itlariga tag'in kiyim ham kiydirib qo'yadi. Nima? Yotoba. Falon pulga chet eldan buyurtma qilib olib keltiradi. Voy to'ba qildim. Voy o'lmasam. Hozir. Ha. Nima dedi? Bostan ham turmushga chiqqan ekan. Yo'q. Nega shu paytgacha aytmagan ekan? Endi aytaman deb turgan edi. Hali qarab tursin. Ko'rsatib qo'yaman unga. Rostdan ham turmushdan qaytgan ekan. Shoshmay tursin. Uyiga borib, kunini ko'rsatib kelaman. Voy, nima qilasiz, Manzura opa, boshingizni og'ritib? Undan ko'ra xursand bo'lsangiz-chi? Nimaga ekan? Ammamni qand kasal qilgan shu sora bo'ladi. Yo'q. Ha? Bir kun uylariga borsam. Soraxon. Kim bor? Sora dedim. Amma. Voy, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nima bo'ldi? Kelgan yaxshi bo'ldi. Oyadan buyon kelinimni chaqiraman. Quloqiga quloqchin taqib olgan. Hech narsani eshitmaydi. Bir piyola suv olib kel. Xo'p, hozir amma. Hozir. Dorilarimni ham olib kel. O'zim boraydim, o'rnimdan turgandim. Boshim aylanib yiqilib tushdim. Mana amma, dorizni ichib oling. Iching. Mana. Mana doriz. Hozir suv beraman. Boringa shukr. Mana shu kelinni deb qand kasarini orttirdim. Itiga, mushugiga o'z vaqtida ovqatini beradi-yu, menga bir piyola choy ham bermaydi. O'ziga ko'chadan ovqat buyurtirib yeb o'tiradi. Amma, o'g'lingizga aytmadingizmi? O'g'limga aytganimdan nima foyda? O'g'limni gapini ham bir tiyinga olmaydi birodda. Bizni umuman mensimaydi.
Hali kuch quvvatingiz bor. Ishlab turganingizda shu ahvol bo'lsa. Qariganingizda holingiz nima bo'ladi, amma? Bo'ldi. Ozgina o'zimga kelib olay. Ajratib yuboraman. Shundan keyin ajrashtirib oldilar. Endi siz kelin tanlayotganingizda juda ehtiyot bo'ling. Agar topgan keliningiz oldingisidan 5 battar yomon bo'lsa bormi? Tamom sizdan Manzura opa. Voy. Nimaga tamom bo'lar ekanman? Sharmanda bo'lasiz. Tuppa-tuzuk kelinni haydagandi. Yangi kelinni tobasiga tayantiribdi deyishadi. Oldingi kelinni qarg'ish urdi deyishadi. Xullas, har xil gap-so'zlar tarqaladi. Mabodo tug'maydigan uchrab qolsa bormi? Urdi xudo deyavering. Voy. To'g'ri aytasiz. Voy, oyjon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nega turibsiz? Keling, kiring uyga. Yo'q, rahmat. Sizni olib ketgani keldim. Olib ketgani? Agar iloji bo'lsa, meni kechiring. Voy. Oyjon, nega kechirim so'raysiz? Sizni juda ko'p xafa qildim. O'zimdan o'tganini o'zim bilaman. Yo'q, oyjon, nimalar deysiz? Men sizdan umuman xafa emasman. Bo'la qoling. Narsalaringizni nevaramni olib chiqing. Olib ketaman. Xo'p, hozir oyjon. Shuncha zulm qilsam ham sizdan xafa emasman deb turibdi. O'g'lim bunga qancha tuhmat qildi. Bechora u bo'lsa, bir og'iz bizni yomonlamadi. Biz bo'lsak, shunday insonning qadriga yetmay yuribmiz. Manzura opa, kelinni qaytarib olib keldi Sora. O'ylagan rejamiz amalga oshgandan juda ham xursandman. Kim bo'ldi ekan bu qiz? Nega g'ayrat bilan kulishib gaplashyapti? Shoshmay. Labbay. Bir daqiqa gaplashib olaylik. Xo'p. Siz bu yigitni qayerdan taniysiz? Men bu yigitga yaqinda turmushga chiqaman. Tinchlikmi? Bu yigit meni qo'shnim bo'ladi. Xo'p, nima qildi? Uni Guldek xotini bilan Shirindan Shakar farzandi borligini bilasizmi? Menga bu haqda indamagan. Sizga nima degan bilmadim-u, lekin xotini juda ham yaxshi ayol. Menga bu haqda aytmagan. Xullas, sho'rlik kelin boy xonadondan bo'lmagani uchun unga kun berishmayapti. Siz o'zga to'q oiladan bo'lsangiz kerak, ha? Ha, shunaqa. Nima edi? O'zi mendan nima istaysiz? Bolaga rahmingiz kelsin. Undan voz keching. Bunday kunlar sizni ham boshingizga tushishi mumkin. Shu haqida bir o'ylab ko'rsangiz yaxshi bo'lardi. Menda bir taklif bor. Siz nima deysiz bilmadim-u. Bir oilani buzilib ketishiga yo'l qo'ymaylik.
Nima deysiz? Mayli Mirozaman. Yolg'on gapirib, ish qilib, gunohga botmadikmi? Nega ekan? Oilani saqlab qolish uchun hatto yolg'on gapirishga ham ruxsat berilgan. Meni turmushga chiqmaganligimni bilib qolishsa-chi? Hammasiga Iroda opa sababchi deb aytavering. Axir bu fikr mendan chiqdi-ku, to'g'rimi? To'g'ri. O'zi siz menga rahmat aytishingiz kerak. Agar Manzura opaga kelin bo'lib qolganingizda bormi? Barnoni boshiga tushgan kun sizni ham boshingizga tushardi. Mana Manzura opa endi butunlay o'zgardi. O'g'lini oilasi ham saqlab qolindi. Ha, sizni sharofatingiz bilan. Sizni ham sharofatingiz bilan. Mana azizlar. Ko'rsatuvimiz qahramonlaridan biri Iroda qo'shnisi Barnoning oilasini saqlab qolish uchun yolg'on ishlatdi. Dinimizda yolg'on harom va katta gunoh hisoblansa ham, undan kattaroq zararni qaytarish uchun 3 holatda istisno tariqasida yolg'on ishlatishga ruxsat berilgan. Birinchisi, odamlar orasini isloh qilish. Ikkinchisi, urushda g'alaba qilish. Va uchinchisi, oilani ahilligini saqlab qolish uchun. Ushbu istisno tariqasida ruxsat berilgan 3 holatdan boshqa holatlarda yolg'on gapirish mutlaqo mumkin emas. Irodaning zukkoligi natijasida o'ylab topgan rejasi amalga oshdi. Oila yolg'on evaziga bo'lsa ham saqlab qolindi. Kelinining qadriga yetmagan Manzuraning ko'zlari ochildi. Dunyoda yaxshilar bor ekan, qiyomat bo'lmaydi deyishadi. Oramizda Iroda kabi zukko, jonkuyar, yaxshi insonlar ko'paysin deb niyat qilib qolamiz. Hammamizni yaratgan egam yolg'onlardan uzoq, yaxshilarga oshno qilsin. Shu bilan dasturimizni yakunlaymiz. Yana sizlar bilan sog'lik, omonlikda uchrashguncha xayr, omon bo'linglar.